Assalomu alaykum kanalimizning aziz muxlislari. Bugungi mavzumiz qovoqxon va uzum danagining yog'ining shifobaxshligi haqida. Qovoq yog'i me'da va ichaklar faoliyatini yaxshilab, jigar ishini me'yorlashtiradi. Tartib bilan qabul qilinganida ichaklardagi tiqinlarni haydab chiqaradi. Gijjalar bilan kurashishda yordam beradi. Parazitlarga qarshi davo tariqasida foydalanilganda sut qatiq mahsulotlari cheklanadi. Qovoq yog'ini qo'llashda yorlig'ida ko'rsatilgan miqdorga amal qilish lozim. Uzum danagining yog'i tarkibida E vitaminining ko'pligi bilan yetakchilik qiladi. Uzum danagidan tayyorlangan yog'ning atigi 1 choy qoshig'i E vitaminining inson organizmi uchun kerak bo'lgan 1 kunlik miqdorini ta'minlaydi. Yuz va qo'l terisining quruqlashishida uzum danagining yog'i yaxshi natija beradi. Yog'ning oz miqdordagisi yuz va qo'l terisiga surtib, yengil uqalash kifoya. Teri kataklari kerakli ozuqaga ega bo'ladi. Kanalimizga obuna bo'ling, like bosing va kommentariy qoldiring. Salomat bo'ling.